Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, qadrli vohadoshlar. Bugungi mehmonimiz esa Qurolli kuchlar safida harbiy xizmatchi ofitser Muhammad Bobur Hakimov. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bugun 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni. Bugungi sana munosabati bilan butun yurtimizdagi harbiy xizmatchilarni, qolaversa oilamiz posbonlari. Shuningdek, sizni ham chin yurakdan qutlaymiz. Rahmat, sizlarga ham bayram muborak bo'lsin. Rahmat. Bayram haqida gapirdik. Sizda qanaqa taassurotlar, qanday kechayapti kayfiyat? Nafaqat bu 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni, har bir o'sha mamlakatimizda yashayotgan fuqaro yigitman degan har bir sizdek bizdek o'g'lonlarni bayram desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun bayram, kayfiyatimiz bayramona. Qurolli kuchlarimiz tashkil etilganligini 31 yilligi mana bugun keng xalqimizda bayram sifatida nishonlamoqda. Albatta, bu ham bizning kayfiyatimizga juda ijobiy ta'sir qiladi. Kayfiyatimiz a'lo darajada. Biz ham xursandmiz. Albatta, har bir yosh bola o'sha yoshligidanoq harbiy xizmatchi bo'lishni orzu qiladi, havas qiladi. O'sha formalarga qarab, harbiy texnikalarga qarab havas qiladi. Va uni qiyinchiliklari uni ko'z oldiga kelmaydi, to'g'rimi? Umuman sizda qanaqa kechgan? Bu kasbga yo'nalish qanaqa bo'lgan? Har bir inson yoshligidan shu formali bir insonni ko'rsa, unga qarab albatta men ham kelajakda shu kasbni tanlayman deb bir maqsad qo'yadi. Endi bu kasbga kirishga menga asosiy turtki bo'lgan meni rahmatli dadam bo'ladilar. Dadam juda ham qiziqardilar shu harbiy sohaga. O'zlari injenerlik sohasida ishlagan. Harbiy sohaga bo'lgan qiziqishlari tufayli doimiy tarzda o'sha yoshligimizdan boshlab bizga shu harbiy bo'lsang, vatanga qaysidir ma'noda qo'lingdan kelguncha bilagingdagi kuchingni safarbar qilsang degan gaplarni yoshligimizdan juda ko'p aytardi. Ana undan keyin siz aytgandek, albatta biz ham yoshligimizda juda ko'p ko'rganmiz harbiylarni. O'zimizni tug'ilib o'sgan qishlog'imizda ham muddatli harbiy xizmatda, doimiy haqiqiy harbiy xizmatda yurgan aka-ukalarimiz bor edi. Ularni ko'rib, o'sha ularni o'sha yurishidan, turishidan, o'ziga bo'lgan ishonchidan bu kasbga tanlashimizga turtki bo'lgan bular hammasi. Umuman, ilk harbiy xizmat qanday kechgan sizga? Og'irligi, yengilligi o'sha tomonlar. Ilk harbiy xizmat men o'sha akademik litseyni bitirganimdan so'ng Toshkent oliy umum qo'shin qo'mondonlik bilim yurtiga birinchi kurs talabalik bosqichi, kursantlik bosqichiga qabul qilinganman. Bu 2009-yil bo'lgan. O'sha 2009-yildan boshlab to hozirgi kunga qadar haqiqiy harbiy xizmat o'tib kelmoqdamiz. Fuqarolik hayotidan harbiy hayotga kirgan odam birinchi navbatda u yerdagi tartibga tushib olishga o'zidan ancha qiyinchilik tug'diradi. Chunki o'zingiz bilasiz, fuqarolik hayotida hamma o'ziga erkin. Bu harbiy hayotda bo'ladigan bo'lsa, hamma narsa belgilangan. Har bir harakatingiz yotishdan to turishingizgacha bo'lgan, turib nima ish qilishingizgacha bo'lgan narsa hammasi soatma soat, vaqtma vaqt belgilangan. O'sha tartibga tushib olish boshida ancha qiyinchilik tug'dirgan. Vaqtlar o'tib albatta qiziqish bunaqangi qiyinchiliklarda hech qanday to'sqinlik bo'la olmaydi deb o'ylayman. Bir narsaga qiziqsa inson baribir o'sha oxirigacha borish uchun o'zi imkoniyat, sharoit topadi. O'sha holatlar boshida ancha bizga qiyinchilik tug'dirgan. Keyin mana hozirgi kungacha uji hayotimiz ertalabdan to kechgacha shu harbiy hayot bilan bog'liq. Endi usiz hozir tasavvur ham qila olmaymiz hozir mana shu unvongacha mayor unvonigacha yetib keldik. Hali maqsadlarimiz bor oldinda. Lekin endi bundan buyog'iga shu harbiy hayotsiz hayotni tasavvur qilish ancha og'ir hozir bizga. Chunki shu tartibga, o'sha boshimizda tusha olmagan tartibimizga mana hozir o'zimiz o'rganib qolganmiz. Undan endi chiqib ketishdi tasavvur qiling. Boshida kirishdi biz ancha qiyin deb bilgan bo'lsak, endi chiqib ketishdi, hozir tasavvur qila olmaymiz shu savolni. Siz oilalisiz, to'g'rimi? Umuman oilada turmush o'rtoq tanlashda qanaqa qiyinchilik bo'lmadimi? Sizning tartib qoidali inson sifatida u kishi sizni qanday qabul qildilar? Yoki siz tanlashda qaysi jihatlarga e'tibor berdingiz? Farg'ona viloyati Dang'ara tumani 34-chi maktabda o'sha umumiy o'rta ta'limda olganmiz. O'sha maktabda o'zim bilan birga bir sinfda o'qigan o'rtog'im desa ham bo'ladi. Shu kishini turmush o'rtoq sifatida tanlaganman.
Bu turmush ortaq tanlashda menga ancha qiyinchilik bo'lmagan, chunki men tanlagan kasbimdan uni xabari bor edi. Yillar mobaynida u bilan suhbatlashib, o'sha turmushdagi qiyinchiliklar. Asosan o'sha harbiy xizmatchilarda ko'p vaqt oila bilan emas, ko'proq o'sha ishda o'tadi. Keyin o'z ixtiyori o'zida emas. Bolalariga ham vaqt ajratish kamroq bo'ladi. Endi yaxshi bir turmush ortaq tanlamasa kelgusida farzandlari tarbiyasida ham ancha uzilishlarga olib kelib qolishi mumkin. Lekin u kishi ham meni yaxshi biladi, men ham uni yaxshi bilaman. Bu tartib qoidalarda xuddi shunaqangi qiyinchiliklar. Mana hozir o'sha xizmat yuzasidan o'zimiz farg'onalik bo'lib, hozir Surxondaryo viloyati Termiz shahrida xizmat olib boryapmiz. Bu vatanimiz bitta, maqsadimiz bir, shu vatanni himoya qilish. Bu joy makon tanlamaydi, vatanga bo'lgan muhabbat. Ko'chib yurishlardagi qiyinchiliklar. Şu yangi joyga kelganingizdan keyin endi biz harbiylarda hamma bir xil forma, bir xil tashqi ko'rinish, bir xil sizda bizda o'zimizga o'xshagan yigitlar bilan xizmatni davom ettirib ketaveramiz. Endi bu oilaga keladigan bo'lsak, oila endi kelgandan keyin yangi bu yerdagi aholi bilan suhbatlashish jarayoni, u yerda o'zini qarashlari bor, qadriyatlari bor, unga kirishguncha ularga sal qiyinchilik tug'diradi ularga. Harbiy xizmatchilarni oddiy siz aytgandek fuqarolar tartib intizomda erta turadi, borib xizmatini qiladi, juda kech qaytadi deb o'ylashadi. Umuman sizning kuningiz qanaqa o'tadi? Uydan chiqasiz, harbiy xizmatga borasiz va yana oilaga vaqt ajratish qanaqa bo'ladi? Ularga ulgurasizmi? Inson nimani xohlasa, uni bajarishga imkon topadi. O'sha men demoqchi bo'lganim farzand tarbiyasi. Farzand tarbiyasiga ham endi ko'pchilik o'sha narsalarni vaj qilgan holatda men kam vaqt kamroq ajrataman deyishi mumkin, lekin men o'ylaymanki, u yerda xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarga shunday kun tartibi qilganki, o'sha kun tartibida ham o'zlarini farzandlariga vaqt ajratish alohida nazarda tutilgan. Ertalab o'sha kun tartibimiz, misol oddiy o'zimizning kun tartibimiz oladigan bo'lsak, ertalab soat 6 da biz ishga kelamiz. Ertalabki badan tarbiya mashg'ulotlari hamma birga. Undan keyin kun mobaynida mashg'ulotlar shu tushlikgacha bo'lgan jarayonda, tushlikdan keyin mustaqil tayyorgarlik, undan keyin yana jismoniy jihatdan o'zini chiniqtirish va soat shu 18:30 da harbiy xizmatchilarga ruxsat beriladi, hammaga bir vaqt o'zida borib bemalol shu farzandlari tarbiyasi 18:30 dan to yana ertangi kunga o'sha ishga kelish bo'lgan vaqtigacha bo'lgan jarayonda bemalol bir stolda ovqatlanish, har tomonlama bemor o'sha darslarni qilishga bo'lgan yordam. O'zimda ikkita o'g'lim bor, ikkalasi ham bog'chaga boradi. Ularni ham o'sha mashg'ulotlarda qatnasha olib bemalol yordamlasak bo'ladi. Bundan tashqari o'sha oilam ham o'sha Termiz davlat universitetida hozir o'qituvchi bo'lib ishlaydi. U ham shunday shug'ullanadi. O'zimiz shunday shug'ullanamiz. Xuddi shunday biz qatori harbiylar bemalol ulgura oladi farzandlariga. Har bir oilada bo'ladi tortishuvlar, nizolar bo'lib turadi. Sizlarda ham bo'lib turadimi? Tortishuvlar, nizolar menimcha tortishuv, nizosiz menimcha oila bo'lmaydi. Kim masalan yumshatishga harakat qiladi, uzr so'rashga? Bunday vaziyatlarda ko'proq mas'uliyatni o'z zimmamga olaman men. Vaziyatni yumshatishga, yengillatishga so'z bilan emas, ko'proq shu jimlik bilan, sukut bilan harakat qilamiz. Shunday vaziyat bo'ladigan bo'lsa, keyin qaysidir bir sabablarni ko'rib, biror bir sovg'a bilan, chunki ko'p qadrlaymiz. Endi biz uchun, farzand uchun ona doim muqaddas bo'lgan. Onamiz birinchi o'rinda deb ko'rib kelganmiz. Bu ham farzandlarimga ona sifatida shuncha tarbiya qilyapti. Buni ham qadrlab, ko'proq bunaqangi nizoli vaziyatlarda yuzaga kelgan. O'zimiz tashabbus qo'lga olib, vaziyatni yumshatishga harakat qilamiz. Muhammad o'g'riga oldimizda ancha-muncha tashakkurnomalar, diplomlar ko'rib turibmiz. Umuman keling, yutuqlar haqida gapiraylik. Shaxsiy yutuqlar va jamoaviy yutuqlar haqida ham. 2009 yildan hozir haqiqiy harbiy xizmatda faoliyat olib borayotgan bo'lsak, o'sha yildan to hozirgacha bir necha o'sha musobaqalarda ishtirok etdik. O'sha o'z kasbining ustasi ko'rik tanlovida bir necha marotaba o'sha respublika bosqichida faxrli o'rinlarni oldik. Jamoaviy musobaqalarda ham
ekstremal holatlarda yashovchilik, qo'shin razvedkasi a'lochisi. Keyin eng ilg'or tog' o'qchi guruhi yo'nalishlar juda ham ko'p, jamoaviy tarzda ham bir necha musobaqalarga qatnashdik, ularda ham faxrli o'sha respublika bosqichida birinchi o'rinlarda olib ishtirok etib o'zimizga amaliy tajriba oldik. Bular hammasi bu o'rinlar olinayotgan o'rinlarning zamirida mehnat mehnat bilan birgalikda yaratilayotgan sharoit. Agar shu sharoit yaratib berilmaganda edi, bu armiyani yaxshi xususiyatiki, men doim shunday deb hisoblayman. Armiyada hech qachon qo'shimcha sizga vazifa yuklanmaydi. Nimaki vazifa yuklansa, o'zingizda shaxs sifatida bitta shaxs ham jismonan, ham ma'nan, ham aqlan yetuk bo'lishi kerak. Ya'ni komillikka intilgan o'sha qadimdan shunday o'zimizda fenomenlar bor. O'sha sizni yetuklikka erishishingizga qaratilgan hamma tadbirlarda jismoniy jihatdan, o'sha aqliy jihatdan, o'sha yaratilgan sharoitlar bizga bunaqangi natijalarga erishimizga asos bo'lgan deb bilaman. Mana o'tgan yili ikki qurolli kuchlarimiz tarkibida shu armiya o'yinlari 2022 musobaqasida juda faxrlansak arzigulik natijalarga erishildi. Ushbu erishilgan natijalarda qisman bo'lsa ham o'zimizni hissamiz bor deb o'ylaymiz. Chunki bizning ham jamoamiz tarkibida o'sha hozir 275 ta jamoa ishtirok etgan, 30 dan oshiq mamlakat ishtirok etgan ushbu armiya o'yinlarida mamlakatimiz jamoasi, Mudofaa vazirligi jamoasi faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. 7 ta oltin, 10 ta kumush, bronza medallari 5 ta. Bundan tashqari o'sha xalqaro miqyosdagi 22 ta rekord natijalar. Bu hammasi o'sha siz bilan bizga o'xshagan farzandlar, yigitlarda o'sha erishgan yutuqlari. Xuddi shunday bizning yo'nalishimizda ham shu yerda xizmat qilayotgan o'zimiz jamoamiz ham o'sha qo'shin razvedkasi a'lochisi guruhi, harbiy tibbiy estafeta, keyin Elburz halqasi o'sha Rossiya Federatsiyasida bo'lgan musobaqalarda ishtirok etib, ikkinchi o'rinni olib kelishdi. Albatta bu ham hammasi jamoamizniki, o'zimizniki mehnatimiz, eng zamirida o'sha so'zimiz boshida aytganimizdek, o'shunga yaratilgan sharoitlar. Hozir o'ziga tortayotgan jihat o'sha ko'ksingizni bezab turgan mardlik. Mardlik ordeni albatta ushbu aytayotgan kamtarona xizmatimizni yuqori baholab o'sha oliy bosh qo'mondonimiz O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan o'tgan 22 yil bizga ham juda ham esda qolarli va bir umr eslab yuradigan vaziyatlarga boy bo'ldi. Har qanday inson o'zida menimcha maqsad qo'ysa kerak, shu davlat miqyosida e'tirof etilgan orden va medallar bilan taqdirlanish shu oldiga maqsad qo'yadi. Bu ham oldimga qo'yilgan bir maqsad edi. Albatta ushbu maqsadimga ham erishdim. Bunga avvalambor Allohga beyada shukr. Ushbu harakatlarimiz bu arzimas dengizdan tomchi. Bular o'zimiz qilishimiz kerak bo'lgan. Hozirgi yaratib berilayotgan sharoitlardan o'zimiz mana shu qilishimiz shart bo'lgan narsalarni ham qilganligimiz uchun ham deb qilganligimiz uchun ham yana qo'shimcha bunday davlat mukofotini berish mardlik ordeni bu yelkamizdagi mas'uliyatni yanada oshiradi. Bu albatta nafaqat menga, balki o'sha jamoamiz bor o'zimizni, o'sha jamoamizga bildirilgan ishonch bu kelajakda xudo xolasa bu erishilgan yutuqlar bu hammasi o'zimizni nima deydi hamyonimizda dediki endi yangi marralarni zabt etishga oldimizga maqsadlar qo'yganmiz. O'ylaymanki Alloh kuch quvvat berib tursa sobit qadam bo'lib shu maqsadlarimizni oxiriga yetkazishga harakat qilamiz. Xo'p, ko'pincha vaqtingiz o'sha yosh askarlar bilan o'tadi. Qiziqarli voqealar ham bo'lib turadi, uni eslab kulishib. Albatta endi ko'pchilik shu formadagi odamlar jiddiy u yerda qiziqarli voqealar bo'lishi kamdan kam dedi, lekin harbiy hayotda ham juda ham ko'p qiziqarli voqealar bo'lib turadi. Shaxsan o'zim bilan bo'lganini men sizga bittasini aytadigan bo'lsam, juda ham ko'p bo'ladi bular. Bittasini aytadigan bo'lsak, qiziq voqea o'sha o'qish davrlarida edik, shu adashmasam 3-kurs kursanti
bosqichda o'qiyotgan paytimizda tug'ilgan kunimga onamni chaqirib, endi o'sha o'qishga kirishdan oldin dadam rahmatli o'tib ketgandilar. Endi dadam rahmatliga ko'rsata olmagan mehrni, munozamatni, xizmatni men ko'proq onamga qilishga harakat qilaman. Endi har bir farzand shunday qilsa kerak. O'sha niyat qilgandimki, tug'ilgan kunimda shu onamni chaqirib Toshkentda Ozodbek Nazarbekovda adashmasam konserti bo'layotgandi. O'sha konsertga olib kirish. Hamma narsa tayyor, biletlar olingan, hamma yoq joy-joyda. Nima bo'ldi keyinki, o'zimiz guruhimiz bilan birga harakatlanish mobaynida qandaydir tartibda biz buzishga moyilligimiz bo'ldi. Bunga asosiy sababchi men bo'lib qoldim unga. Men bo'lib qoldim. Keyin ertasi kuni tug'ilgan kunim. O'sha qilgan tartibsizligimiz uchun naryad tushadigan bo'ldik, bu yoqdan onam keldi. Endi ularda albatta biz yuqorida turgan komandirlarimiz ham bundan xabarsiz edi. Ularga bildirmadik. Keyin og'aynim bor edi, shu og'aynim ko'chada kutib olib, o'zimga atalgan biletni ham shu og'aynim onam bilan birga kirib, birga dam oldirib, keyin ertasi kuni naryaddan chiqqandan keyin bir kun ruxsat berishgandi rahbariyat. Keyin chiqib borib ko'rib aytgandik, lekin o'shanda shunaqangi qiziq holat bo'lgandi. Biz shunga sababchi bo'lib qolgandik deb o'zimiz sababchi bo'lib, lekin shu rejalashtirilgan ishimizni qilolmay qolgandik. Bu ham tartib odamni chiniqtiradi. Har qanday aytgan narsangiz ham bo'lavermaydi armiyada. Erkingiz o'zingizda emas. O'sha metindek irodani shunaqa vaqtlarda harbiy xizmat mashaqqatini sabot bilan yengish deb bekerga o'sha qasamiyotda ham punktlar belgilanmagan. O'shanda qiyinchiliklar ham bo'lib turadi, shunaqa qiziq voqealar ko'p bo'lgan harbiy xizmatda. Endi o'sha harbiy xizmatda sizni eng masalan jazolashadi-ku, siz uchun eng qattiq jazo berilgan holatlar bo'lgan. Intizomiy ta'zirlar. Hamma harbiy xizmatchida bo'ladi bunday intizomiy ta'zirlar, bizda ham bo'lgan. Inson omilini nazarda tutib juda ham bunaqangi og'ir intizomiy ta'zirlar yo'q. Kulgililari shu faqat shu naryad shu jamoaviy tartibda ko'proq o'sha jipslikni oshirish maqsadida shu kun tartibida belgilangan vaqtlarda jamoaviy kross yugurishlar bo'ladi. O'shalar ham hammani esda qoladigan darajada o'sha kross yugurishlar ham. Agar yaxshi harbiy xizmatchi bo'lsangiz, shu aytilgan talablar, belgilangan tartib qoidaga rioya qilib, o'sha kun tartibida belgilangan nima tadbir bo'lsa, o'shani siz bajaradigan bo'lsangiz, nafaqat harbiy xizmatda, hozir o'sha davlatimiz boshqaruv tizimidagi har qanday mana shu tashkilotlarda ham menimcha sizdan yaxshi xodim yo'q. Xuddi shu narsa harbiy hayotda ham shunday. So'nggi yillarda qurolli kuchlarda ham juda ko'p o'zgarishlar bo'lyapti, moddiy texnik baza tomonlama ham. Oddiy o'zim xizmat qilayotgan bo'linma misolida taqqoslab aytadigan bo'lsam, ham o'sha texnika borasida, ham qurol aslahalar borasida juda ham zamonaviy, yangi ko'rinishdagi, yangi namunadagi qurol aslahalar, texnikalar bilan ta'minlandi. Foydalanish bo'yicha o'sha kadrlar tizimini tayyorlash. Sizda qancha zo'r narsa bo'lmasin, agar undan foydalana olmasangiz, u befoyda. Tayyorlanish uchun ularni o'qishi bo'yicha ham qo'shimcha kurslar juda ham ko'p tashkil etilib, hozir o'sha o'zimiz tarkibimizda bor bo'lgan o'sha jangavor shayligimizni ta'minlovchi omillar bu hammasi o'sha harbiy texnika, qurol aslaha o'shani foydalanayotgan insonni shakllantirish, tayyorlash jarayonlarida ham juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Bular o'sha jarayonlarda o'zimiz ishtirok etyapmiz, mana ko'ryapmiz. O'zimizga ham o'sha 12 tadan oshiq o'sha yengil zirhlangan avtomobil texnikalari berildi mana shu 2 yil oldingi bo'layotgan gaplar. Keyin turli namunadagi, juda ham turli namunalardagi o'sha zamonaviy qurol aslahalar bilan ta'minlab, qurol aslaha epikrovkalari, harbiy xizmat anjom aslahalari bular hammasi o'sha zamon talablariga javob beradigan darajada qilib ta'minlandi. Bular hammasi mana oxirgi prezidentimizni murojaatnomalarida ham aytib o'tdilarki, shu tinchlik eng asosiy ne'mat. O'sha tinchlikni saqlash uchun qancha harakat qilsak, qancha sharoit yaratsak, bu hammasi kam. Xuddi shunday bo'lar, hammasi bosqichma-bosqich qilinib kelyapti. Shu tinchligimiz ta'minlashda o'ylaymanki, kelajakda katta bo'lar samara beradi, berib kelmoqda. Bundan keyin ham o'ylaymanki,
samara beradi. Buni ham natijalarini nafaqat shu armiya o'yinlari, balki mana yaqinda ham reyting e'lon qilindi. O'sha xalqaro miqyosdagi 140 dan ortiq mamlakat ichida 62-chi o'rinda, Markaziy Osiyoda 1-chi o'rinda turibdi. Bu yo'nalishlar ham hammasi bitta o'sha armiya o'yinlariga bog'liq narsa emas, o'sha harbiy texnik vositalar bilan, moddiy vositalar bilan ta'minlanganlik darajasi bo'yicha ham o'sha reyting tuziladi. O'sha reytingda ham xalqaro miqyosdagi reytingda ham o'z aksini topgan. Undan oldin ham albatta bo'lgan, ular o'sha bosqichma-bosqich endi takomillashtirib, boshqa dasturlar qilingan, o'sha ustuvor yo'nalishlar belgilangan, yo'l xaritalari ishlab chiqilgan, o'sha ishlab chiqilgan rahbariy hujjatlar asosida yildan yilga shu mana bu harbiy siyosiy vaziyat, mana o'zimiz ko'rib turibmiz dunyoda va mintaqada bo'layotgan vaziyatlar, o'shalarni taqozo qilgan natijalardan kelib chiqib, o'zgarib, o'zgarishda davom etaveradi. O'ylaymanki, yaqin kelajakda bundan ham zo'r, bundan ham zamonaviy, bundan ham katta salohiyatga ega bo'lgan texnika, qurol-aslahalar bilan ta'minlashda davom etiladi doim. To'xtab qolmaydigan jarayon. Har bitta yigit kishining o'sha burchi, vazifasi harbiy xizmatni o'tash, vatanga xizmat qilish. Umuman mana shu orzu, niyatda yurgan yoshlarga qanaqa bir navbatchi so'z bor-ku, motivatsiya bera olasiz? Harbiy xizmatga kelishni orzu qilgan, endi barcha yigitman degan shaxs albatta harbiy xizmatga borib xizmat qilishni oldiga shu hayot mobilida bitta kitob deb oladigan bo'lsak, kitobda bitta alohida o'sha qalin yozuvlar bilan yozilgan qismi shu harbiy xizmatga boraman degan qismi bo'lsa kerak har bir yigit kishini. Hozirgi kunda shu kim agar xizmatga mana bayram arafasida turibmiz, mana bugun 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni. Ozmi ko'pmi olgan tajribamiz, shu harbiy xizmatda ko'rgan erishgan yutuqlarimiz, bu har bir shaxs qilishi mumkin bo'lgan narsalar, harbiy xizmat ham xuddi shunday. Agar sizda maqsad bormi, xohish bormi, siz astoydil harakat qiling, o'zingizni ozgina bo'lsa ham jismoniy jihatdan chiniqtiring. O'sha aytilib borilayotgan, so'ralayotgan, o'sha aqliy xususiyatingizni rivojlantirayotgan yo'nalishlarga ozroq e'tibor bering. Harbiy xizmat hammani o'sha konstitutsiyada belgilab qo'yilgan burchi. Doim bu harbiy xizmatni o'tagan insonlar mamlakat ravnaqi uchun xizmat qilayotgan qaysi tarmoqda bo'lsa ham inson bemalol ayta olishi mumkin, men xizmat qilganman, men shunday yutuqlarga erishganman deb. Shuning uchun barchaga maslahat qolardik, harbiy xizmatga kelib, xizmatni o'tab ko'rib, kelgusida agar xohlasa, endi juda ham hozir ko'plab harbiy xizmatga, shu muddatli harbiy xizmatga kelganlar keyinchalik xizmat faoliyatini davom ettirishga xohish bildiryapti. Chunki hozirgi kunda qurolli kuchlar ko'payapti demoqchi, to'g'rimi? Bu narsa ko'payapti. Hozirgi kunda yaratilgan sharoitlar mana shunga narsaga olib kelinyaptiki, kim harbiy xizmatga kelsa, mana harbiy qismlarga kirganingizda ham o'shandagi o'zi muhitni o'zi ham o'sha harbiy xizmatchilarga, harbiy xizmatga yangi kelganlarga ijobiy ta'sir qilyapti. U yerda yil mobaynida o'tagan xizmati. Yoki siz aytmoqchisizki, bir oylik yoki ligota olish uchun kelishmayapti-da, faqatgina. Demak, davomiy xizmat. Davomiy xizmat. Buni xohish bildirganlar juda ham ko'p. Xohish bildirganlar juda ham ko'p. Faqat o'sha ma'lum bir sinovlari bor, o'sha sinovlarda faqat ijobiy tomonga topshirganlar harbiy xizmatda qoladi, qolganlar endi talablar hamma joyda bor. O'sha talablarni bajarganlar harbiy xizmatda qoladi, talablar darajasida bo'lmaganlar harbiy xizmatdan o'zi o'sha muddatni harbiy xizmat bilan zaxiraga bo'shatiladi. Muhammad Bobur aka, mana siz o'zingiz tanlagan, o'zingiz qiziqqan kasb egasiga aylandingiz. O'sha yoshlikda orzu qilgan. Hayotda o'zingiz topgan, har bir insonda bo'ladi-ku. Hayotda o'zingiz topgan falsafangiz qanaqa bo'ldi? Hozir men doim o'zimni oldimga shunday narsani qo'yganman. O'sha ulug' bobo kalonimiz, shu Imom Buxoriyni yaxshi bir iqtiboslari bor-da. O'shani men xizmat xonamga ham katta qilib yozib qo'yganman. Men hayotdagi eng asosiy menga motivatsiya beradigan jumlalardan biri desam ham bo'ladi, shu dunyoda ilmdan o'zga najot yo'q va bo'lmag'ay.
mana shu iqtibos menga juda ham katta kuch beradi. O'shaning uchun doim o'zim ham izlanishga, qiziqishga harakat qilaman. To'xtab qolish kerak emas deb o'ylayman o'zim. Kuniga kichkina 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 bo'lsa ham hayotda o'zgarish qilsa, o'ylaymanki yillar davomida katta bir o'zgarish yuzaga keladi. Mana shu menda hozir olgan bir so'z bilan aytganda shu mana shu Imom Buxoriyning shu dunyoda ilmdan o'zga najot yo'q. İlim olish kerak, ilim olish kerak, ilim olish kerak. Xuddi shu bu 13 asr oldin aytilgan o'sha imomlar sultoni tomonidan aytilgan gap. Mana hozirgi kunda mamlakatimiz prezidenti ham yangi yilimiz ham insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili. Ta'lim qutqaradi, boshqa narsa qutqarmaydi. O'sha davrda ham bu mavzu dolzarb bo'lgan, hozirgi kunda ham. Demak, hozir e'tibor qaratilish kerak bo'lgan eng dolzarb narsa mana shu. To'g'ri. Umuman har bir narsaning ilmi bo'ladi. O'sha oddiygina telefonning ixtiro qilinishida ham ilm, oddiygina o'sha zinachokni taqish ham bir ilm. Belgilangan, hammasi joyi belgilangan, ko'rish kerak, bilish kerak, to'g'ri aytasiz. Bayram arafasida turibmiz. O'z kasbdoshlaringizga, butun yurtimizdagi oila posbonlariga bo'lgan tabrik dil so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Barchani bugungi qurolli kuchlar tashkil etilganligini 31 yilligi munosabati bilan o'zim nomimdan, shuningdek jamoamiz nomidan Mudofa vazirligini haqiqiy xizmatdagi ofitser va serjantlari, muddatli harbiy xizmatchilarini, shuningdek vatan himoyasiga bel bog'lagan boshqa yo'nalishdagi safdoshlarimizni ham bugungi bayram munosabati bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Mashaqqatli va sharafli kasbida kuch-quvvat, sabr-toqat doim nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsa, barchasini ijobiy ibtidosini bersin yaratgan egam. Doim yigit boshi yerga qaramasin. Hech qanday ishida yaratganni nazardan chetda qolmasin deb hammaga tilak bildirib qolardik. Suhbat uchun rahmat sizga ham. Sizga ham rahmat. Barcha harbiylarning nomidan katta minnatdorchilik bildiramiz. Salomat bo'linglar, sizlarda ham ishlaringa omad, sog' bo'linglar, salomat. Muhammad Bobur aka, sizga ham tashrif uchun rahmat aytib qolamiz. Azizlar, keyingi dasturlargacha o'zingizni ehtiyot qiling. Bayram barchaga muborak bo'lsin.